Va nihoyat qishloqqa ham yetib keldim. Salom, житель, salom, salom. Mana bu uyni ta'mirlash kerak. Aha, tushunarli. Instrumentlarni ber. Oh, yaxshi hol. Oldim, mana, bo'pti, rahmat, житель. Uyimda bo'laman. Aha, seni kutib qolaman. Hammaga salom, qadrli подписчик lar. Mening ismim Flarix_MC va yangi videoga xush kelibsizlar. Ha, mana men instrumentlar bilan birgalikda uy ta'mirlash bilan shug'ullanaman. Kanalimga obuna bo'linglar. Biz bugundan boshlab uylarni ta'mirlash bilan shug'ullanamiz. Bu qishloqda qiziq, yana nechta shunaqangi кузница lar bor ekan. Men o'zim ko'rib kelishim. Так, mana bu yerda bittasi turibdi. Yaxshi, yaxshi. O'ylashimcha, yana bitta bo'lishi kerak, chunki bu juda ham katta qishloq, lekin unisi qani ekan? Ha, ko'rmayapman, ko'rmayapman. Xo'sh, oh, ha, mana ko'rdim, mana bu yerda ekan. Ancha muncha o'zgartirilgan ekan. Hech qisi yo'q, lekin biz mana shunisiga, birinchisiga o'xshatishimiz kerak, chunki bu uyni sotuvga qo'yishmoqchi, o'z holiga qaytarishimiz kerak. Так, mana bu nima bo'ldi? A, bu narxi ekan, 1800 dollar sotiladi. Ok, buni olib tashlaymiz. Ok. Ha, табличка bor. Hey, nima qilyapsan? Kimsan? Men uyni ta'mirlayapman. Nimaga табличка ni olding? Shunchaki sotib oldim. A, shunaqa degin. Ha, bu uyda arvohlar bor, ehtiyot bo'l. Nima? Arvohlar bor. Arvohlar bor. Ha, kel yonimga, aytib beraman, давай. Qiziq, qiziq, qanaqangi arvohlar bo'lishi mumkin? Bu uyda подвал da odamlar o'lgan, xullas, qaniydi topmoqchiman. A, tushunarli, житель, tushunarli. Ha, bekorga aytishmas ekan, qishloqliklar har baloga ishonaverishadi deb, judayam sodda bo'lishadi qishloqliklar o'zi. Mayli, nima ham qilardik? Qanaqangi подвал? Bu uylarda, кузница larda подвал bo'lmaydi. Так, mana bu табличка ni otib yuborishimiz kerak. Xo'sh, qani endi uyni qurishni boshlaymiz, aniqrog'i ta'mirlashni. Bu yerda judayam ko'p bloklarni olishga to'g'ri keladi. Asosan mana bu yerdagi bloklarni olmasak bo'lmaydi, chunki bular yashil bo'lib, o't o'sib ketgan. Uydagilarga yoqmasligi aniq, kim bu yerni sotib oladigan bo'lsa ham. Shuning uchun ham birinchi navbatda toshni olib tashlaymiz va keyin doskalarga o'tsak bo'ladi. Xo'sh, bularni hammasini olishimiz kerak, lekin mana bu qishloqlik aytgan gapga qiziqib qoldim. Uyni tagida подвал bor deganday bo'ldimi? Lekin bu uylarni tagida axir подвал bo'lmaydi. Qanaqasiga bu yerda odam o'lgan bo'lishi mumkin? Hattoki mana bu yerlarda ham подвал bo'lmasa kerak. Bu qishloqlik esa, xo'sh, mana do'stlar, men ancha muncha joylarni qilib bo'ldim va endi boshqa. Iye, rostdan ham подвал bor ekan, nima bo'lishi mumkin emas. Men bunga ishonishni xohlamayman, do'stlar. Bu yerda подвал bo'lishi mumkin emas, axir bu uylarni tagida подвал bo'lishi mumkin emas, axir bu кузница, do'stlar, qanaqasiga bu yerda подвал bo'lishi mumkin? Judayam hayronman, rostini aytsam. Mayli, mayli, nima ham qilardik hozir. Kelinglar, polni olib tashlaymiz. Mana bu stol tagidagini ham, bu yerlarni, oh, o'rgimchakka to'g'ri ilinib qoldim. Bu judayam yomon. Mayli, mayli, hozir aylanib o'tamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bu yerdan ketishimiz kerak. Yaxshi, chiqib olsam bo'lgani da. Mana buni ham olib tashlaymiz. Ha, pastga tushishimiz kerak endi, lekin unchalik ham tushgim kelmayotgan edi, lekin nima ham qilardim? Boshqa ilojim yo'q, do'stlar. Mana buni ham olamiz. Qani, nahot подвал bo'lsa? Ha, buni qaranglar, do'stlar, bu yerda rostdan ham подвал bor ekan-ku. Ha, men juda ham qattiq hayron qoldim bundan. Mayli, mayli, keyin hozir tushib ko'ramiz yoki hozirmi, keyinmi ko'ramizda, do'stlar. Menga daraxt kerak bo'ladi. Ha, bu yerga tushib ko'rmasak bo'lmaydi. Подвал kattamikin, kichkinamikin? Balki u yerni ham remont qilsak, qo'shimcha pul berar bizga. Bilmadim-ku, lekin umid qilamizki, beradi va do'stlar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz bunaqangi uylarda подвал larni topsangiz, nima qilgan bo'lardinglar? Chunki men sizlarga umuman ishonmayman. Ha, do'stlar, kommentariyada yozgan odamlarga men umuman ishonmayman, chunki ular bo'lmagan narsalarni yozishadi. Masalan, menga videolaringiz yoqadi deb yozishadi, lekin kanalga obuna bo'lmagan bo'lishadi. Shuning uchun ham men ularga ishonmayman, do'stlar. Agarda kommentariyingizga ishonishimni xohlasangiz, iltimos, kanalga obuna bo'linglar. Men esa hozir narvon uchun menga cho'p kerak. Ha, mana cho'plar bor, yog'och cho'plar. Endi bulardan, mana bunaqangi tayoqlardan narvonlar yasab olamiz hamda shu narsalarni ishlatgan holda pastga tushishga harakat qilamiz, qadrdonlarim. Xo'sh, qani, qadrdon obunachilar, pastga tush. Oy, bizga axir yetmay qolar ekan-ku. Buni qaranglar, pastga tushsak, tiqilib qolamiz. Bu bo'lmaydi, do'stlar. Mayli, men chiqib hozir boshqa ishlarni ham tugatay, keyin esa подвал ga o'tamiz, do'stlar. Aks holda подвал ga tushsak, hozir u yer qorong'u, meni esa ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Mayli, hozir borib daraxtlarni olib kelishimizga to'g'ri keladi. Так, mayli, ketdik, ketdik. Bilasizlarmi, balki ana shu подвал rostdan ham qotillik bilan bog'liqdir, a? Ana u qishloqlik aytgandek. Bunga ishonishni istamayman, lekin bo'lishi mumkin, chunki shamol bo'lmasa, do'stlar, tutun yo'q, do'stlar, adashdim. Olov yonmasa, tutun bo'lmaydi, shamolni uchi qimirlamaydi. Agarda daraxt yo'q, do'stlar, daraxtni uchi qimirlamaydi, shamol bo'lmasa, tutunni olov o'ynamaydi, shamol bo'lmasa, tutun. Adashib qoldim. Menga emas, do'stlar, maqol aytish, shuning uchun ham topishmoqlaringizni kommentariyada. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Men sizlarga shunda like bosaman kommentariyingizga. Kim mendan like olsa kommentariyasiga, o'sha katta bo'lganda boy bo'lib ketadi va albatta kazinoda pul yutqazmaydi. Bunga kafolat bera olmayman. Mayli, давай, kelinglar, hammasini terib olamiz bu yoqqa va ajoyib. Endi bizda judayam ko'p daraxtlar bor, eng kamida дохуя. Ha, endi esa bularni hammasini olib borishimiz kerak qishloqqa. Mana, do'stlar, qishloqqa olib kelib bo'ldik hammasini. Endi kelinglar, bularni hammasini yana olib tashlab, chiroylisiga almashtirib qo'yamiz. Shunda bizga ko'proq pul to'lashadi degan umiddaman. Mana, hammasini chiroyli qilibsan-ku deb. Agarda to'lashmasa, yomon bo'ladi. Hamma obunachilarimdan yordam so'rayman va bu qishloqni yoqib yuboramiz. Ha, zo'r bo'ladi. Kelinglar, endi mana bularni ham olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, do'stlar, bilasizlarmi, menga eng yoqmagan narsa qishloqda shuki, bu yerda qishloqlar juda ham ahmoqona narsalarga ishonishadi. Masalan, mana podval haqidagi mana bu gapdan men juda ham qattiq hayron qoldim. Qanaqasiga podvalda qotillik bo'lgan bo'lishi mumkin? Menimcha, bunga eng kichkina yosh bolalar ham ishonmasa kerak, chunki ha, do'stlar, Minecraftda ruhlar bo'lishi mumkin, lekin podvaldagi qotillik, yo, men bunga ishonmayman, do'stlar, chunki men hammadan ham ko'ra qo'rqmasman. Qorong'idan qo'rqaman, chunki qorong'ida ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Balki ko'zoynak taqsam yaxshi bo'lib ketar, lekin ishonchim komil emas. Endi esa mana bu teshiklarni yopish uchun bizga juda ham ko'p tosh kerak bo'ladi. Tosh, bizga toshlar kerak, do'stlar. Ha, mayli, kelinglar, birinchi yog'och bilan yopib chiqamiz, keyin esa ko'ramiz. Oxirida esa podvalga tushamiz. Nima deb o'ylaysizlar? U yerda qo'rqinchli narsa toparmikinmiz? Menimcha, hech qanaqangi qo'rqinchli narsa topmasak kerak. Yana kim bilsin, o'ylab ko'rmasak bo'lmaydi. Ehtiyot bo'lib ish qilishimiz kerak, chunki qishloqda juda ham ko'p yovuzliklar bo'lgan bo'lishi mumkin bizgacha va podvalda kimdir o'lgan bo'lsa ham, buni biz albatta ko'ra olmaymiz, chunki jasadi chirib ketgan bo'lishi yoki o'ldirgan odam hamma dalillarni yo'qotgan bo'lishi mumkin. Ha, mayli, mana bu yerlarni ham tozaladik. Endi esa devorlarni, kelinglar, qaytib qo'yib chiqamiz. Bilasizlarmi, men eng yoshligimdan mana shu qishloqlarda yashashni orzu qilardim, lekin afsuski, men shaharda tug'ilganman. U yerda har doim baqir-chaqir va menga bu yoqmaydi, ammo chidashga majburman, chunki, do'stlar, men judayam yomon ko'raman shaharni. Ha, balki qishloqqa ko'chib kelib, shu yerda yashab qolsamgina, shu uyni sotib olishga pulim yetardi. Yo, bu yerda qanaqadir yomon gaplarni aytib yurishibdi. Keyin mendan ham yuz o'girishlari mumkin, bu la'natlangan uyda yashaydi deb. Shuning uchun ham, xullas, do'stlar, mana judayam ko'p toshlarni terib keldim. Endi mana shu toshlardan biz o'zimizga bu yerda chiroyli narsalar qilib olishimiz mumkin. Aynan uyni ta'mirlab chiqamiz. Mana bu yerga ham qo'yish kerak. Yaxshi, qoyil. Bu uyda endi men ham o'zim yashab olishim mumkin edi, lekin men bu uyda yashay olmasam kerak, chunki bu yerda internet yo'q, Wi-Fi yo'q, hech narsa yo'q. Axir zerikib qolishim mumkin. Ha, YouTube'ga chiqish oson bo'ladi, lekin bilmadim, ko'ramiz, yaxshilab o'ylab ko'rishim kerak. Balki bu qishloqda qolarman, balki shaharga qaytarman, chunki shaharda ham qiziq narsalar judayam ko'p. Qishloqni esa bilmadim. Menimcha, bu yerda qiziq narsalar kamdan kam uchrasa kerak. Tinchgina hayot kechirsa bo'ladi albatta, lekin remont uchun ham menga ko'p odamlar bu yerda hech kim buyurtma qilmasa kerak. Shuning uchun ham nimayam qilardim, bu yerdan ketishimga to'g'ri keladi. Lekin ilojisi bo'lganda men albatta shu yerni tanlab, shu yerda qolgan bo'lardim. Bundan boshqa choram ham yo'q, chunki men boya aytgandek shaharni unchalik yoqtirmayman. Endi esa, do'stlar, kelinglar, pastga tushib ko'ramiz, chunki pastda, o'ylashimcha, qiziq narsalar bo'lishi mumkin. Balki bu yerda avval yashab o'tgan odam qiziq narsalar qoldirgandir. Mana shularni qiziq deb aytyapman va ularni ko'rib chiqsak, zo'r bo'ladi. Qani, ketdik, do'stlar, tushib ko'rishimiz kerak. Va xo'sh, birinchi narvonni qo'yamiz va bor yo'q uchtasi yetar ekan. Mayli, mana, qani, bu yerda nimalar bor ekan? Ha, hech narsa ko'rinmayapti, faqatgina toshni ko'ryapman. Mana bu nima bo'ldi? Qanaqadir narsa yotibdi yerda, lekin qorong'idan ko'zim ko'rmayapti jin narsa. Mayli, hozir, так, bu yerdan chiqib olish kerak. Xo'sh, qayerda fakel bor ekan? Bu qishloqda fakel bo'lsa kerak, do'stlar, fakel topmasak bo'lmaydi axir. Xo'sh, do'stlar, mana fakel ham topib keldim. Endi kelinglar, pastga tushib ko'ramiz, nimalar bo'lyapti ekan, nimalar bor ekan. Va nima, bu yerda skelet turibdi. Qoyil, do'stlar, qoyil, aldashmabdi, rostdan ham qotillik bo'lganga o'xshaydi. Qani, bu nima ekan? Bu esa bizda qorong'u yo'lak. Ha, bu qo'rqitadi odamni. Nima ham qilardik? Qani, boraylikchi. Ana yerda temirni ko'rdim. Temir, do'stlar, albatta qo'rquv bilan arvohlar ham o'lganlarni joyi jannatda bo'lsa, ammo temirni olishimiz kerak. Temir judayam yaxshi instrumentlar yasashga qo'l kelishi mumkin. Qani, yana qayerda bor ekan bu yerda? Xo'sh, shaxtaga, do'stlar, har kuni ham tushavermaydi odam. Qani, mana bu yerlarni ham ko'ramiz. Ha, temir bor, kamida 10 ta temir cho'ntakda, men bunga ishonaman. Va Ha, mana как раз 10 ta bo'ldi. Yana qidirish mumkin, lekin shaxtalarga tushib yurgan yaxshi emas, chunki bu yerlar qulab tushishi mumkin, agar noto'g'ri toshni sindirib yuborsam. Ye, qaysi tarafdan kelganim? Nahotki adashib qoldim? Yo'q, adashgan bo'lishim mumkin emas, do'stlar. Men bu yerdan chiqmasam bo'lmaydi. Aha, bo'ldi, yetib keldik, yaxshi. Endi esa bu yerni kelinglar yopib qo'yamiz. Zo'r. Xo'sh, bu yerdan mayli, pechkani tashqariga olib chiqib ketib qolamiz va mana bu skeletni ham bu yerda yotavermasin, uni ko'mib qo'yamiz hozir, balki shunda ruhi taskin topar. Chunki, do'stlar, men ishonaman, yaxshilik qilsak, yaxshilik qaytadi va balki ruh bu yerdan ketib bizga tegmas. Ya'ni ko'mib qo'yganing uchun men endi ruhim shod bo'ldi deydi. Xo'sh, bu yerga hozir temirlarni qo'yamiz va bo'ldi, do'stlar. Endi bu yerda biz o'zimizga sadiq yashashimiz yasashimiz kerak. Jin ursin, kim bunga dublyaj qilishni o'rgatgan? Yasashimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, qani bu yerda bizga yog'ochlar, qabr toshi, qabr yog'ochi uchun va mana bunday qilamiz. Bo'ldi, bizda endi qabr yog'ochlari bor. Qani, ketdik, endi bularni o'rnatib chiqamiz. Qayerga o'rnatsak bo'lar? Menimcha, ha, mana shu yerda o'rnatsak bo'ladi, do'stlar. Kelinglar, bu yerda joy ochamiz. Aynan shu ruhlardan qo'rqadigan житель ni uyni orqasiga qo'ysak, hayron qolishi aniq. Xo'sh, mana bu yoqqa bo'ldi, endi esa ustida yopamiz. Qani edi? Ye, mayli, hozir ozgina yerni kovlab olamiz, chunki ko'mishga bizga yer yetmay qolar ekan. Qani, olamiz, bo'ldi. Endi bularni olib borib ko'msak bo'lgani. Xo'sh, qani, ketdi, do'stlar. Mana bir, ikki va tosh bilan, ha, mayli, toshsiz qo'yib yuboramiz va qabr yog'ochi ajoyib edi. Ruhi shod bo'ladi degan umiddaman. Uyni esa qurib bitirdik. Xo'sh, mana endi qurib bitirdik va hozir egasini chaqirishim mumkin. Balki menga sotar, balki shu yerda qolarman. Buni endi hech kim bilmaydi.